Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Toshkent telekanali Toshkent shahar hokimligi bilan hamkorlikda ochiq muloqot turkum ko'rsatuvlarini davom ettiradi. Bugun Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi rahbarlari va tegishli mutasaddilarni studiyaga taklif etganmiz. Aziz mehmonlar, barchangizga xush kelibsiz deb qolaman. Qadrli teletomoshabinlar, bugungi mavzu doirasida savollar, murojaatlar bo'lsa, ekranlarda namoyish etilayotgan 71 orqali 214-16-97, 214-16-98 va 214-16-99 telefon raqamlari orqali barcha savollar, murojaatlarni yo'llashingiz mumkin bo'ladi. Murojaatlarni efir davomida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi rahbarlari e'tiboriga havola qilishga harakat qilamiz. Shuningdek, aholi bilan interaktiv muloqotni kuchaytirish, ularning fikrini, munosabatini o'rganish maqsadida tomoshabinlar o'rtasida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar sizni qoniqtiradimi degan savol bilan SMS so'rov e'lon qilgan edik. Uning natijalarini albatta ko'rsatuvimiz so'ngida e'tiboringizga havola etamiz. Qolaversa, jonli efirdagi ko'rsatuvimizni tomosha qilish asnosida sizda SMS so'rovida qatnashish imkoni ham bor. Shu orqali siz Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi vakillarining studiyadan berilayotgan savollarga javobi yuzasidan ham munosabat bildirishingiz mumkin bo'ladi. Hozir esa muxbirlarimizning mavzu doirasida tayyorlagan lavhalarni tomosha qilamiz, so'ngra esa muloqotga kirishamiz. Tinchlik va osoyishtaligimiz posbonlari, xalqimizning tinch farovon turmushi yo'lida kechani kecha, kunduzni kunduz demay xizmat qilayotgan ichki ishlar organlari xodimlarining zahmatli mehnatlarini har qancha e'tirof etsak oz. Yozning jazirama issig'i yo'q, qishning qahraton sovug'iga qaramasdan ular doimo xavfsizlikni ta'minlashga shaydirlar. Tizimda olib borilayotgan islohotlar natijasi o'laroq bugun ichki ishlar organlarining faoliyati tubdan isloh qilindi. Shuningdek, ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish bo'limi binolari kapital ta'mirdan chiqarilib, keng, yorug' va shinam maskanlarga aylantirildi. Fikrimizni birgina Toshkent shahrining Bektemir tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi misolida davom ettiramiz. Hozirda mazkur boshqarma binosi tubdan ta'mirdan chiqarilib, yangi zamonaviy qiyofaga kirdi. Navbatchilik qismlarida innovatsion texnologiyalardan foydalanilgan holda ish olib borilmoqda. Ijodiy guruhimiz boshqarmaning hatto gumonlanuvchilarni vaqtincha ushlab turadigan maxsus xonalarini ham tasvirga oldi. Ko'rib turibsiz, bu yer ham qayta ta'mirdan chiqarilib, sanitar va gigiyenik holatlari ancha yaxshilangan. Bektemir tumani ichki ishlar organlarini muvofiqlashtirish boshqarmasi joriy yilda to'liq kapital ta'mirdan chiqazilib, har bir xodimlarga alohida xonalar to'liq ta'mirlanib topshirildi. Xodimlar bugungi kunda o'z xonalarida xizmatlarini a'lo darajada olib borilmoqda. Ijodiy guruhimiz mavzu yuzasidan tasvirga olish ishlarini olib borar ekan, ichki ishlar bo'limlarining tergov xonalarini ham borib o'rgandi. Sababi aynan tergov xonalari, u yerdagi tergov jarayonlari haqida aholi tomonidan yillar davomida salbiy fikrlar bildirib kelingan. Biz Yunusobod tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi 7-sonli ichki ishlar bo'limiga bordik. Ma'lumotlarga ko'ra, ushbu maskanda profilaktika nazorlari bilan birga favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari, tez tibbiy yordam xizmati, ruhshunoslar, hatto xotin-qizlar bilan ishlash bo'limlari ham faoliyat ko'rsatar ekan. Ushbu xizmatlar bilan bir qatorda barcha qulayliklarga ega tergov bo'limi faoliyati bilan ham qisman tanishdik. Zamonaviy texnikalar bilan jihozlangan xonalarni yaratilishi fuqarolarimizni, shuningdek, bizga jinoyatchilar yuzasidan olib keltiriladigan guvohlar, gumon qilinuvchilar, ayblanuvchilarning o'zlarini ruhan tetik his qilishlari, ya'ni qo'rqmasdan bemalol kirib kelib, shu tergov harakatlari shaffoflik bilan olib borilishiga ishonch hosil qilishlari uchun shunday xonalar yaratilgan. Bu xonalarda fuqarolar olib keltirilgandan keyin ularni barchasini majburiyatlari bilan ta'minlanishi, barcha mana shu majburiyatlar ta'minlangan holatlari audio video kuzatuv moslamalari orqali yozib borilishi, shuningdek bu xonalarda bir tomonda gumon qilinuvchi ayblanuvchilar o'tiradigan bo'lsa, geyzer oynamiz orqali narigi tomonda voyaga yetmagan shaxslarni ularni qo'rquv ostida bo'lishi mumkinligini inobatga olib, geyzer oynamizning orqa tomonidan turgan holatda bu yerdagi shaxslarni tanib olish tergov harakatlari, shuningdek bir-birlari bilan yuzlashtirish,
boshqa bir qator tergov harakatlarini amalga oshirish uchun mazkur xonalar yaratilgan. Demak, ilk videolavhani ko'rib tanishib oldik. Muzaffar aka, dastlabki savol sizga bo'ladi. Mana so'nggi yillarda sohada tub islohotlar amalga oshirilyapti, bir qator qonun va qonunosti hujjatlari qabul qilindi. Aytingchi, poytaxtimizda jinoyatchilik soni kamaydimi? Bu aniq raqamlarda mana shuni izohlash mumkinmi? Marhamat. Albatta, bu savolingizga men avvalambor 2016 yil 16 sentyabr kungi ichki ishlar organlari to'g'risidagi 407 sonli O'zbekiston Respublikasi qonuni qabul qilinganligidan boshlayman. Mazkur qonunda muhtaram prezidentimiz tomonidan ichki ishlar organlari xodimlari zimmasiga jamoat tartibini saqlash, jinoyatchilikka qarshi kurash va huquqbuzarliklarni oldini olish bo'yicha keng qamrovli vazifalar belgilab berdilar. Bu vazifalar eng avvalo xalqimizni rozi qilish, xalq davlat organlari emas, davlat organlari xalqqa xizmat qilish kerak degan g'oyalarni asosida shakllangan. Jinoyatchilik oqibatlarida bilan kurash emas, balki huquqbuzarliklarni barvaqt profilaktika ta'minlash, yoshlar tarbiyalanishini ko'maklashish, har bir ko'cha va xonadonlar tinchlik osoyishtasini ta'minlash bosh maqsad etib tayinlandi. O'tgan qisqa davr mobaynida muhtaram yurtboshimiz tashabbuslari bilan o'tkazilayotgan har tomonlama chuqur o'ylangan islohotlar negizida huquqbuzarlik va jinoyatchilikka qarshi kurashish yo'lida mutlaq yangi amaliy amaliyotda yo'lga qo'yildi desak bo'ladi. Xususan birinchidan o'sha poytaxt hududida uchrayotgan muammolarni, kriminogen vaziyatlarni barqarorlashtirish maqsadida 2018 yilning 14 fevral kuni prezidentimizning 35-28 qarorlar qabul qilingan bo'lib, uni asosida Toshkent shahrida jamoat tartibini saqlash, huquqbuzarlik profilaktikasi va jinoyatchilikka qarshi kurashishni sifat jihatlarini yangi tizim joriy etildi. Ushbu qaror asosida muhtaram prezidentimizning hokimiyat, prokuratura idoralari, davlat xavfsizlik xizmati, davlat soliq idoralari, mudofaa vazirligi, favqulodda vaziyatlar, milliy gvardiya va jamoatchilik tashkilotlari bilan jinoyatchilikni barvaqt oldini olish borasida yakdillik ta'minlab borildi. Natijada hammamizga ma'lum, bir yoqadan bosh chiqarib jinoyatchilikni jilovlash bo'yicha hamkorlikda yanada yuqori bosqichlarga ko'tardik. Tunukun xalq manfaatlarini xizmat qilish maqsadida aholiga eng yaqin bo'lgan joylarda, ya'ni 77 ta ichki ishlar bo'limi tashkil etildi. Patrul post va yo'l patrul xizmati naryadlari, yagona joylashuv xizmati, o'tash tartibini tanqidiy qayta ko'rib chiqildi. Xalq bilan muntazam muloqot o'rnatildi. Aholining muammolari har tomonlama hal etish natijasida davlat vakillariga ishonch paydo bo'ldi. Ya'ni ilgariligidan hozirgi shu olib borilayotgan yo'nalishimiz ancha bir natijasini berdi. 35-28 sonli qarorimizda poytaxt ichki ishlar organlarida axborot kommunikatsiya infrastrukturalar rivojlanish borasida ham tizimli ishlar bajarilmoqda. Shuningdek, ko'cha va jamoat joylarida, obyektlarda, xonadonlar jami 30 mingdan ortiq video kuzatuv moslamalari o'rnatildi. Profilaktika xizmati xodimlari 1048 nafar, yo'l patrul xizmati inspektorlar 600 nafar. Qidiruv, ya'ni shaxsni identifikatsiya qilish, profilaktika hisobi, GPS nazorat kabi turli ma'lumotlar bazalariga onlayn ulanib, uyali telefonlar bilan ta'minlandi. Natijada fuqarolarni shaxsini aniqlash maqsadida ichki ishlar organlariga olib kelinayotgan holatlar kuniga 2,5 ming nafardan bo'lsa, shundan 500 nafargacha yoki 5 barobargacha keskin kamayib, ortiqcha ovoragarchiliklarga balham berildi. Bundan tashqari 2018 yil 19 iyunda qabul qilingan 3786 prezident qaroriga asosan Toshkent shahrida xavfsiz poytaxt konsepsiyasi joriy etilish borasida hamkorlikni kuchaytirish keng qamrovli tadbirlar amalga oshirildi. Jumladan 2018 yil 1 iyun kunidan boshlab Milliy gvardiya huquq muhofaza qiluvchi organlar va jamoatchilik bilan yakdillikda kunutun samaradorlik 3 bosqich patrul xizmatlari tashkillashtirildi. Albatta, o'sha berilgan savolingiz bo'yicha mana shu olib borilayotgan bu hozir mana shu boshida aniq qilib berdim. Bundan tashqari yana ko'p o'sha qonun hujjat, shu me'yorlar
qabul qilingan va bu borada jinoyatchiligimizni ancha keskin kamayishini, ya'ni o'tgan yil 51%, hozir mana 3 oy davomida 25%, 76%ga jinoyatchiligimiz kamaydi. Demak, islohotlar o'z samarasini beryapti albatta. Albatta. Aytingchi, hozirgina aytib o'tdingiz, o'sha xavfsiz poytaxt konsepsiyasi amalga tatbiq etildi. Jamoat tartibini ta'minlash, huquqbuzarliklar profilaktikasi va jinoyatchilikka qarshi kurash samaradorligini oshirish borasida, ya'ni qanday ishlar amalga oshirilyapti? Jamoat tartibini saqlash borasida joriy etilgan o'sha xavfsiz poytaxt konsepsiyasi doirasida hamkorlikda patrul ekipajlari voqea joyiga 5 minut, 7 minut, daqiqa ichida yetib borishlari ta'minlanadi. Tezkor. Tezkor. Fidokor yoshlar guruhlari faol ishtirok etib 2766 nafar yoshlar, 448 nafar ichki ishlar organi safiga qabul qilindi. 581 nafar ichki ishlar va mudofa vazirligining oliy ta'lim muassasalari o'qishga kirish, ya'ni 1500 nafar harbiy xizmatga borish tavsiyanomalari berilishi mahalliy yoshlar vatanparvarlik ruhini shakllantirishga xizmat mana ko'rinmoqda. 2018 yil 24 dekabr jamoat xavfsizligini ta'minlash samaradorligini oshirish bo'yicha qo'shma chora tadbirlar belgilanish to'g'risida 40-75 sonli qaror ham qabul qilindi. Bunda qaror asosan poytaxt ichki ishlar organlarini rivojlanish va yanada yuqori bosqichga ko'tarish borasida bir qator tizimli ishlar bajarilmoqda. Rahmat. Rahmat Muzaffar aka, aytingchi, sodir etilgan jinoyatchilikning nech foizini voyaga yetmagan yoshlar tashkil etadi, qanchasi ayollar? Bunday holatlarni bartaraf etish yoki keskin kamaytirish uchun yana nimalar qilish kerak? Bu yo'nalish bo'yicha haqiqatdan bizga bir achinarli holat, buni ochiqni aytish kerak. Hozirgi kunda juda yoshlarimiz orasida va ayollarimiz orasida o'sha sodir etayotgan umumiy jinoyatchiliklarni o'sha 10%ini deymizmi, shunaqa shaxslarimiz dan o'sha anaqa qiladi, ayollar ya'ni tashkil etadi. Bu borada juda ko'p ishlar hozir amalga oshiryapmiz. Bu borada o'sha mahalla fidokor xotin-qizlar, o'sha mahalla fidokor yoshlar, nuroniy jamg'armalari bilan shu jinoyatchilikni oldini olish, ya'ni shu toifaga tushadigan shu ayollar va shu voyaga yetmagan shaxslarni ro'yxatlarini shakllantirib olib, ular bilan keng hamrohlik o'sha profilaktika ishlar olib borilyapti. Ularni, ya'ni o'sha agar ishsiz bo'lsa ishga joylayapmiz. O'qimaydigan o'sha yoshlar bo'ladigan bo'lsa ularni o'qishlarga joylayapmiz. Bu borada hozirgi kunda juda katta ishlar ana qilingan. Birinchi o'sha jinoyatchilikni oldini olishda, ya'ni shu yoshlar, keyin shu ayollar bilan juda keng qamrovli ishlar olib borilyapti. Shuni inobatga olib, mana 2018 yilda o'sha prezidentimizning shu topshiriqlari bilan o'sha vazirimizning shu bosh boshqarma boshlig'ining shu tashabbusi bilan mana Toshkent shahar Yunusobod tumanida 7 sonli ichki ishlar bo'limida xotin-qizlar bo'yicha mana bizda o'sha lavozim tashkil qilinib именно shu yoshlar va shu xotin-qizlar bilan shu ayollar bilan ishlash bo'limi tashkil qilinib, bu yerda shu xodim tanlab oldik. Biz haqiqatdan hozir mana shu studiyada o'zlari ham qatnashyaptilar. Bu kishi tomonidan juda hozirgi kunda shu Yunusobod tumanida juda katta ishlar amalga oshirildi. Buni anaqa qilsak bo'ladi, agar ruxsat bersangiz. O'zlaridan namoz o'qishsa yaxshi bo'lardi, marhamat. Maqsudaxon. Qo'shimcha qilib shuni aytmoqchimanki, asosan voyaga yetmagan yoshlarimiz tomonidan sodir etilayotgan jinoyatlar bu o'sha notinch va noqobil oilalarimizda kelib chiqmoqda. Ya'ni notinch va noqobil oilalar deganda hammamizga ma'lumki, o'sha oiladagi muhit yaxshi emas. O'sha muhitga bolalarga salbiy ta'sir qilish natijasida. Keyin ayollarimiz o'rtasidagi jinoyatchilik haqida ham gapiradigan bo'lsak, ayollarimizni ko'pchilik sodir etilayotgan jinoyatlari firibgarlik bilan bog'liq jinoyatlar sodir etilmoqda. Bularni ham oldini olish maqsadida biz targ'ibot huquqiy ongini, huquqiy madaniyatini oshirish maqsadida targ'ibot ishlarini olib bormoqdamiz. Undan tashqari o'sha yoshlarimizni, yosh qizlarimizni, maktab yoshidagi, kollej yoshidagi yosh qizlarimiz bilan ham alohida suhbatlar olib boryapmiz. Bizlarda o'sha 7-son ichki ishlar Yunusobod tumanida 7-son ichki ishlar bo'limida psixolog yo'nalishi ham ochilgan, xotin-qizlar bilan hamkorlikda, voyaga yetmagan yoshlar bilan ishlovchi inspektorlar bilan hamkorlikda ro'yxatini shakllantirib, ular bilan alohida suhbat olib bormoqdamiz.
Aynan mana lavozimga to'xtaladigan bo'lsak, bu lavozim tashkil etilishidan ham asosiy maqsad o'sha ayollarimizning muammolarini, dardlarini, ularni nima qiynayapti? Ayol kishi jinoyat sodir etishga nima majbur qilyapti? Ayol kishi o'sha ikkita nonni uyiga farzandlari uchun ko'tarib kela olmaydigan holatlardagina jinoyat sodir etishi mumkin. Nimaiki majbur qilsagina sodir etishi mumkin. Demak, biz o'sha muammosini aniqlasak, oilasiga kirib aniqlab o'rganadigan bo'lsak, biz oldin olgan bo'lamiz. Mana har bitta narsani ham sodir etilgandan keyin jazolash bilan emas, o'sha oldini olib, oldini olish bilangina biz ishni yo'naltirsak, o'sha maqsadga erishgan bo'lamiz. Rahmat. Bizda demak, navbatdagi lavha bor, birgalikda tomosha qilamiz, so'ngra muloqotni davom ettiramiz. Marhamat. Poytaxtimiz aholisining tinchligi, osoyishtaligini ta'minlashda militsiya tayanch punktlarining roli beqiyos. Oddiyroq aytganda, qandaydir sabablar bilan fuqarolar tinchi buzilganida birinchi navbatda aynan militsiya tayanch punktiga murojaat qilinadi. Shu kabi muhim omillardan kelib chiqib, mazkur tayanch punktlari ham aholiga kafolatlangan holatda xizmat ko'rsatmoqli lozim. Biroq ochiq muloqot ijodkorlari ba'zi tuman va mahallalar militsiya tayanch punktlari faoliyati bilan tanishganida salbiy holatlar ustidan ham chiqishdi. Mirobod tumanining Birodarlik mahallasida 3-sonli ichki ishlar bo'limiga qarashli 133 tayanch punkti joylashgan. Biz uning ichkarisiga kirib, tasvirga olish ishlarini olib bormoqchi bo'lib kelganimizda, tayanch punkti noma'lum sabablarga ko'ra yopiq ekanligi, u yerda hech kim yo'qligi ma'lum bo'ldi. Mirobod tumanining 1-sonli ichki ishlar bo'limiga qarashli 142 tayanch punktiga bordik. Afsuski, bu yerdan ham hech kimni topa olmadik. Maskaning o'zi esa yopib qo'yilgan. Qolaversa, favqulodda holatlar uchun mo'ljallangan peshtaxtada xodimlarning telefon raqamlari, aholini qabul qilish soatlari ham ko'rsatilmagan. 142 militsiya tayanch punkti esa eski, ta'mirga juda muhtoj bo'lgan mana bu ko'p qavatli uyning 1-qavatida joylashgan. Tasvirga olish ishlarimizni shahrimizning Yashnobod tumani 7-sonli ichki ishlar bo'limiga qarashli 273-sonli tayanch punktida olib bordik. Ming afsuski, mazkur maskanda ham birorta ichki ishlar xodimini topa olmadik. Bu yerda ham hech kim yo'q, eshik yopiq. Shuningdek, tayanch punktiga kiraverishdagi peshtaxtada na profilaktika inspektorlarining ismi-sharifi yozilgan, na ularning telefon raqamlari ko'rsatilgan. Biz mazkur holatga aniqlik kiritish maqsadida tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasining navbatchilik qismiga qo'ng'iroq qildik. Biz hozir 273-sonli ichki ishlar organlarining tayanch punktida turibmiz. Tayanch punktida hech kim yo'q ekan. O'shani sababini bilish maqsadida telefon qo'yatdik. Yashnobod tumani 1-sonli ichki ishlar bo'limiga qarashli 267/7-sonli tayanch punktiga kelganimizda esa bu yerda fuqaro profilaktika inspektorini yomg'ir kuchli yog'ishiga qaramay kutib turardi. Biroq militsiya tayanch punktida hech kim yo'q, eshik qulflangan. Я пришёл к участковому на отметку. У меня профилактический учёт, а его на рабочем месте нету. Вот стою, жду. Когда придешь, его нету, а под него подстраиваться приходится. Хотя он должен быть на рабочем. Если, например, представляется, вы сами не пришли. А то мне нарушение поставит, штраф, суд, ага. Если я нарушу. А я вот не нарушаю, прихожу, жду, а их нету. Agar yodingizda bo'lsa, Yashnobod tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasining navbatchilik qismi bilan telefon orqali suhbatlashganimizda profilaktika inspektorlari biror chaqiriq yuzasidan chiqib ketgan bo'lishi mumkinligi haqida aytilgan edi. Biz surishtiruvimiz xolis bo'lishi uchun yana bir militsiya tayanch punktiga borib, u yerni ko'zdan kechirdik. Ming afsuski, bu yerda ham hech kim yo'q. E'tibor bering, bir vaqtning o'zida Yashnobod tumanida 3-ta, Mirobod tumanida 2-ta tayanch punktlari noma'lum sabablarga ko'ra yopiq. 6:30 da biz tasvirga olishlarni boshlagan bo'lsak, demak, yarim soat ichida biz 5-chi ichki ishlar organlarining tayanch punktiga kelyapmiz, lekin mana 5-chisi ham yopiq. 3-chi manzilga kelyapmiz, 3-chi manzilda ham yo'q ekan profilaktika inspektori o'zining joyida. O'shanga hayron bo'lib, yana telefon qilishga majbur bo'ldik. Hozir topamiz, unda o'kay.
Qatta turibsiz? Ya ketgan oldida Bobur mahallami? Barkamol. Barkamol mahallasi. 267 sonli ichki ishlar organini tayanch punkti. Demak, video lavhani ko'rdik. To'g'risini aytadigan bo'lsak, bir necha hududdagi deyarli bir xil holatlar, ya'ni o'sha xodimlarning ish joyida emasligi, ya'ni tayanch punktlarda. Va undan tashqari u yerda o'sha kiraverishda ularning raqamlari, ya'ni ishonch telefon raqamlari ham ko'rsatilmagan. Mana shuni qanday izohlasak bo'ladi? Vaholanki, bu raqamlar bugun nafaqat tayanch punkti, balki aholi yashash manzillarida ham qo'yilishi kerak emasmi? Islomjon aka, marhamat. Albatta, hozir mana lavhadan ko'rib turibmiz, o'sha Mirobod va Yashnobod tumanlarida faoliyat ko'rsatayotgan tayanch punktlarida yopiqligi, undan tashqari profilaktik inspektorlari xizmat va qo'l telefonlarini o'sha yozib qo'yilmaganlik holatlari bo'yicha endi Toshkent shahrida 506 ta mahalla bo'ladigan bo'lsa, shu 506 ta mahallaga 506 ta tayanch punktlar xizmat ko'rsatadi. Har bitta tayanch punktida endi har bitta profilaktik inspektorga shunaqa topshiriq berilganki, har kuni uyma-uy yuradi, xonadonlardan xabar oladi, profilaktik hisobda turganlar bilan gaplashish kerak, ijtimoiy ma'naviy muhitni o'rganish kerak oilalarda. Har doim ham endi tayanch punktida bo'lish unga shunaqa vaziyat bo'lib qoladi, haqiqatdan yopiqligida borgan bo'lsa kerak, lekin telefon raqamlari yo'qligi va mana shu tayanch punktlarda ahvolini hozirgi kun talabiga javob bermasligi, remont talabligi, ta'mir talabligi masalasi bo'yicha Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, Toshkent shahar hokimligi tomonidan hozirgi kunda ta'mirga muhtoj tayanch punktlar bo'yicha ro'yxatlari berilgan, bor shunaqa tayanch punktlarimiz ta'mir talab, hozirgi kunda ta'mirlash ishlari reja asosida olib borilyapti. Undan tashqari hozir mana efirda ketgan profilaktik inspektorini hozir mana ko'rdik, oxiri Yashnoboddagi telefon raqamlari yozilgan, doim u hududda muhtaram yurtboshimiz tomonidan profilaktik inspektorlarga o'sha xizmat hududida uy joy berilganligi, shu hududdan chiqib ketmasligi, shu hududda doimiy 24 soat bo'lishi, shu xizmat avtotransportlari bilan ta'mirlangan. Hozir mana yuqorida rahbarimiz aytdilar, 5-7 minutda qanaqa hodisa yoki bir voqea sodir bo'lgan joyga yetib borish uchun u birinchi navbatda patrul post xizmatidan ham oldin yetib borishga mas'uldir. Bu narsalarga mana biz ham o'zimizga yozib oldik. Yashnobod, Mirobod tumanlaridagi mana shu tayanch punktlarda nima uchun yopiqligi bo'yicha yana aniqlik kiritiladi. Bu narsalar bo'yicha qo'shimcha yana axborot beriladi. Rahmat. Lavhada o'sha bir fuqaroning e'tirozini ham eshitdik. Umuman nazirlar faoliyati ham nazoratga olinganmi? Shu kungacha o'z ishiga sovuqqonlik bilan yondashgan, nechta nazirga nisbatan jazo choralari qo'llanilgan? Agar mumkin bo'lsa. Endi bu bo'yicha keladigan bo'lsak, shu guruch kurmasiz bo'lmaydi degandek, haqiqatdan bu xodimlar orasida ham o'sha bilib-bilmay xato ishlarga, ya'ni o'sha o'z kasbiga ozgina shu vijdonsizlarcha yondashgan xodimlar ham uchrab turadi. Bu bo'yicha bizada o'sha bosh boshqarma boshlig'imizni tashabbuslari bilan o'sha anaqa bilan biz bu xodimlarga haqiqatdan keskin chora ko'ramiz. Yosh xodim bo'lsa biz uni to'g'ri yo'lga boshlaymiz, o'rgatamiz, o'sha anaqa qilamiz. Agar shu yoshi katta, ya'ni o'sha tajribali xodim bo'ladigan bo'lsa, ular bo'yicha ham qattiq o'sha ishlar olib boramiz va bu ishlar bo'yicha hech qachon bizada bir to'xtash yo'q. Chunki mana Toshkent shahar oladigan bo'lsak, mingdan oshiq profilaktik inspektorlar bor, bularni hammasini o'sha ichki anaqasiga kirib, mana hozir mana maqsud aytdilar, ya'ni o'sha psixologlarimizni ham biz foydalanamizki, shu xodimlarni shu o'zini nafaqat ularni ruhiy anaqasini, ya'ni shu ishiga bo'lgan muhabbatini ham, shu loyiqatlarini ham biz shu yo'nalishlar bo'yicha ham ko'rib, bu bo'yicha ishlar olib boramiz. Rahmat. Bugungi kunda fuqarolarni xorijga chiqishi va fuqarolik qayd etish borasida yana qanday yangiliklar bor? Mana shu xususida ham ozgina to'xtalib o'tsak, marhamat. Hammaga ma'lum, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2018-yil 26-dekabrdagi 4079 sonli qaroriga asosan 2019-yilning 1-yanvar kunidan boshlab O'zbekistonda xorijga chiqish uchun ruxsatnoma yozuv berish stikeri berish to'xtatildi va uning o'rniga xorijga chiqish biometrik pasportlari joriy etildi. Ushbu xorijga chiqish biometrik pasportlari to'q qizil rangda bo'lib, uni davlat boji qiymati 120% tashkil etadi. Oldingi stikerimizni xorijga chiqish stikeri bilan solishtiriladigan bo'lsa, stikerimizni
har ikki yilga beriladi, xorijga chiqish biometrik pasporti esa 10 yilga beriladi. Buni farqini o'rtasini solishtirilganda o'sha 2 yillik stikerni 10 yil ichida 5 marotaba murojaat qilish kerak bo'lardi. Bu o'z navbatda fuqarolarimizni ortiqcha sarson bo'lishi va qulaylik yaratish ularga. Qulaylik yaratilishi hamda undan tashqari yana qaraydigan bo'lsak, davlat miqdorini ham, davlat bojini miqdorini ham solishtiradigan bo'lsak, 120% miqdorida deb belgilangan. Oldingi stikerimiz esa 50% miqdorida edi. 50% miqdorida to'langan taqdirda ham 5-10 yil davomida 250% miqdorida eng kam oylik ish haqida. Daje o'sha davlat bojida ham moddiy taraflama ularga yengillik yaratildi. Bu o'z navbatda xorijga chiqish biometrik pasportining ichiga stiker yoki boshqa narsalar yopishtirilmaydi. Bevosita fuqaroga oid barcha ma'lumotlar bo'ladi. Unga oid o'sha barmoq izlari ham elektron chipga joylashtirilgan bo'ladi va uni oila a'zolari va yaqinlari to'g'risida, unga oid doimiy propiskasi qayerdaligi to'g'risida ham ma'lumotlar elektron chipda joylashtirilgan bo'ladi. Rahmat. Aynan mana shu savolga yana bir yaqinroq savol bor ekan. Telefon raqamlari orqali kelgan murojaatlar aynan sizning yo'nalishingiz bo'yicha. Demak, fuqarolardan biometrik pasportning amal qilish muddati 10 yil deb belgilangan. Xorijga chiqish pasportlarida ham muddat belgilanganmi? Xorijga chiqish pasportlari haqida to'liq ma'lumot. Endi hozirgina ma'lumot berdingiz, o'sha aynan muddatlari haqida ozgina bir muddatlari haqiqatan ham xorijga chiqish biometrik pasporti hozir ham ta'kidlab o'tildi, shu 10 yil muddatga beriladi. Oldingi 2 yil bilan ortiqcha sarson bo'lmaslik. Buni kelib chiqish asosiy sabablardan biri asosiy ko'p fuqarolarimiz xorijga uzoq vaqtga ketadi, ishlashga yoki boshqa maqsadlarda. O'sha yerda 2 yildan ortiq muddat bo'ladigan bo'lsa, ularning stikeri amal qilish muddati tugab qolardi va ular boshqa davlatlarga chiqib kirish chiqdi, ularda qiyinchilik tug'ilardi. Ular uchun qulay sharoit yaratildi-da, xullas. Xuddi shunday. Rahmat. Navbatdagi savol Mirobod tumani Sayxun ko'chasi 35-uy Saidov Erkin. Hajga borish uchun pasportni stolga bordik. Hajga chiqish uchun pasport olish uchun ariza berganimizdan keyin 12 kundan keyin chaqirishdi. Bizga pasportlarga qo'l qo'ying deb qo'l qo'ydirishdi. Ayolimni pasportiga menikiga ayolim qo'l qo'ydik. Soha xodimlari bizni chalg'itib yuborgandi. Shuning uchun haligacha pasport ola olmayapmiz. Bu xatolik biznikimi yo soha xodimlarinikimi deb yo'llashyapti. Ushbu murojaatni bevosita yosh katta insonlar bo'lsa kerak. Yashnobod tumanidagi holat bo'yicha o'rganib chiqiladi bevosita. Ularga albatta yordam beriladi. Endi xorijga chiqish pasportida imzo qo'yish masalasida texnika tomonidan hech qanaqa muammo yo'q, chunki pasport bevosita rasmga olish barmoq izini olgandan keyin 13 kun davomida, hozirgi kunda, daje 10 kunda ham emas, 8 kun, 9 kunda ham davlat personallashtirish tomonidan tuman ichki ishlar bo'limlariga, migratsiya bo'limlariga yuborilmoqda. O'sha kunni o'zida telefon qilib fuqarolarga, agar telefonni olmagan taqdirda SMS orqali xabar berilyapti, pasport xorijga chiqish biometrik pasporti bo'limdaligi va olib ketish vaqtlarigacha belgilab berilyapti. Bundan tashqari yana qulayroq bo'lish uchun haftani o'sha yakshanba kunlari yoki bayram kunlari ham xorijga chiqish biometrik pasporti to'plam qolgan taqdirda shu kunlarda ham tarqatish choralari ko'rilmoqda. Rahmat. Shayxontohur tumani Beltepa 3-uy 60-chi xonadondan Nosir Mirfayozov. O'g'lim 2014 yil ma'muriy ish bo'yicha 1 yilga haydovchilik guvohnomasini oldirib qo'ygan edi. Ishni Uchtepa sudi ko'rgan edi. Lekin guvohnomani Samarqandga adashib jo'natib yuborishgan. 5 yildan beri o'sha yerdan guvohnomani ola olmaymiz. Murojaat qilmagan joyimiz qolmadi. Bizga kim yordam bera oladi? Marhamat. Azaka. Savol bergan fuqaromiz Samarqand viloyatida yashildi. Demak, Shayxontohur tumani Beltepa 3-uy Toshkent shahar. Hozir bu 1 yilga sud tomonidan haydovchi huquqidan mahrum etilgandan keyin qaror nusxasi ijro etilishi uchun haydovchi guvohnomasi bilan birga shaxsni o'sha huquq buzarini aynan yashash hududidagi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasining ro'yxatga olish va imtihon olish bo'limiga yuboriladi. Bu holatni hozir yozib oldim. Bu holatga aniqlik kiritib, fuqarolarimizga haydovchi guvohnomasini olishlarida amaliy yordam beramiz. Rahmat. Olmazor tumani Qoraqamish mavzesi Tansiqboyev Qoraqamish Tansiqboyev 3-mavze 26-uy Begzod Alimov. Toshkent shahrida
Ordadan to Abay ko'chalarigacha bo'lgan yo'llardan yo'l chekkasida mashinalar ikki qator bo'lib to'xtab turadi. GAI xodimlardan izoh so'rasak, bu mashina egalariga chora demak, ko'riladi deyishyapti. Islom universiteti yonida ham shu ahvol. Biz birovga do'konga kirib chiqqunimizgacha, demak, GAI xodimlari kelib jarimaga soladi. Deyishibdi, endi juda ham tushunarsiz yozilgan ekan, ozgina oxirida. Mana shu menimcha savolni mazmunini tushundim. Savolni mazmunini tushundim. Fuqaromiz tomonidan ayniqsa o'sha yo'l harakati qoidalarini 327 yo'l belgisi ostida rioya etmasdan hammaga xalaqit qilgan holda tirbandlikni yuzaga keltirib, noqulayliklar yuzaga keltirib qo'yilgan mashina transport vositalari to'g'risida aytilyapti. Bu borada Toshkent shahri yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan aynan shu to'xtash va to'xtab turish qoidalarini rioya etmasdan bu qoidalarni buzayotgan haydovchilarga nisbatan choralar ko'rilmoqda. Hozirda mana aytishim mumkinki, to'xtash va to'xtab turish qoidalarini buzish yil boshidan shu kunga qadar 8405 ta huquq buzarga nisbatan haydovchiga nisbatan aynan xuddi shuningdek choralar ko'rildi. Shunda o'rinda aytib o'tmoqchi edimki, mana 9 aprel kuni Vazirlar Mahkamasining 292 sonli qarorida ham aynan shu narsa o'zgartirish sifatida kiritildi. Transport vositalarini yo'lning qatnov qismi chetiga parallel holda bir qator qilib kajavasi bo'lmagan ikki g'ildirakli transport vositalarini ikki qator qilib qo'yishga ruxsat etiladi. Ya'ni avvallari har xil qilib qo'yilib ketlar edi. Hozirda faqatgina ketma-ketlikda parallel ravishda yo'l chetiga hech kim halol bermasdan qo'yilishi qat'iy ravishda belgilab qo'yish mumkin, belgilab qo'yildi. Rahmat. Fuqarolardan yana savol. Sir emaski, oilalarda zo'ravonlik holatlari ham uchrab turadi. Bu ko'pincha qonunni chetlab shar'iy nikoh asosida uchrab turadi. Shunday holatlar aniqlanganda ichki ishlar xodimlari chora ko'rishadimi? Savolga men javob bersam. Marhamat. Oilalarda zo'ravonlik deganda o'sha er-xotin, qaynona kelin o'rtasida bo'ladigan munosabatlar nazarda tutilyapti menimcha savol egasini. Bunaqa holatlarda bizga tan jarohati yetkazish bilan bog'liq holat bo'ladimi, haqorat bilan bog'liq holat bo'ladimi, biz ko'rsatma bilan beramiz. Profilaktika inspektorlari tomonidan ma'muriy tartibda chora ko'riladi yoki agar tan jarohati yetkazilgan bo'ladigan bo'lsa, kvalifikatsiya qilinib tergov bo'limi tomonidan tegishli choralar ko'riladi bu holatlarda. Endi shar'iy nikohdagi holatlar nazarda tutayotgan bo'lsa, shar'iy nikohda yashayotgan, yashamayotganlik holatlarini ham inobatga olgan holatda tegishli tartibda choralar ko'rib boriladi. Rahmat. Demak, bizda yana navbatdagi lavha bor. Birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat. Ijodiy guruhimiz bugungi mavzu yuzasidan tasvirga olish ishlarini olib borar ekan, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l patrul xizmati xodimlarining ham faoliyati bilan yaqindan tanishdi. Bilasiz, hozirda avtomobillar kunduzlari ham chiroqlarini yoqqan holda harakatlanmoqda. Bunga yo'l harakati qoidalariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining O'zbekiston Respublikasi yo'l xavfsizligini ta'minlash tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror asos qilib olingan. Biroq yo'l harakati qoidasiga kiritilgan bu o'zgartirishdan hozircha barcha birdek boxabar emas. Shu sababli yo'l harakati xavfsizligi inspektorlari yangi qabul qilingan qoidani haydovchilarga tushuntirish maqsadida yo'llarda profilaktik tadbirlar olib bordi. Assalomu alaykum, hurmatli haydovchi, kapitan Nuriddinov. Hurmatli haydovchi, Vazirlar Mahkamasining 2019-yil 9-aprel kunidagi yo'l harakati qoidalariga o'zgartirish kiritilgan xabaringiz bormi? Xabarim yo'q. Xabaringiz yo'qmi? Nega? Bunda yozib qo'yilishi bo'yicha 138-bandi bo'yicha kunduzgi vaqtida yaqinni yorituvchi hamda signal chiroqlarida foydalangan holda harakatlanish deb yozib qo'yilgan. Xabaringiz yo'qmi Rostdan? Xabarim yo'q. Xabarim yo'q. Bo'lmasa-da patvarnik yoqish qiynamasi uzr. Bo'lmasa hurmatli haydovchi, sizga birga ogohlantirish, targ'ibot tariqasida sizga turga ogohlantirish beramiz. Hurmatli haydovchi, 138-bandiga o'zgartirish kiritilgan kunning yorug' vaqtida yaqinni yorituvchi gabarit chiroqlari hamda signal chiroqlaridan foydalanib harakatlanish deb yozib qo'yilgan. Hurmatli haydovchi, sizga bir gal ogohlantirish, keyingi gal ushbu targ'ibotchilari bo'yicha o'zingiz. Sizga bu 4 kun bo'lgan bo'lsa, kelgan bo'lsangiz, sizga bu oy bo'ldi, 4 yil yo'q edi. Ha, 1 yil yo'q. 4 yil yo'q edi. O'zbekiston
qo'shimchalar territoriyasida. Sizga shu ushbu narsalarni yetkazish bo'yicha targ'ibot ishlarini qanday ish olib borilsa, sizga maqsadga muvofiq deb o'ylaysiz? O'zim biz tanishib olamiz hammasi. Guvohi bo'layotganingizdek, mazkur qoida ayrimlar uchun yangilik. Sababi, kimdir yaqinda xorij mamlakatlaridan kelgan bo'lsa, yana kimlardir ommaviy axborot vositalarini kuzatib bormaydi. Tasvirga olish ishlarini kunning kechki qismida ham olib bordik. Yo'l harakati xavfsizligi inspektorlari bilan shahrimizning Chilonzor tumanida bo'lganimizda kutilmagan holat yuzaga keldi. Hayda, yana bo'ysunmadi. Siz yo'l harakati qoidasini 31-bandiga amal qilmasdan svetofor taqillovchi qizil chiroqdan chiqib kelganingiz uchun sizni to'xtatdik. Nega bo'ysunmasdan harakatlanib kelyapsiz? Shoshilyapdim-da. Vallohi bir shoshilyapdim-da, ishim bor, shuning uchun shoshilib ketyapdim. Ha, shoshilish oqibatida yo'l transport hodisasi sodir bo'lishi mumkin. Kimgadir jabr bo'lishi mumkin, o'ziga zarar yetishi mumkin. Vallohi bir safarga kechiringan, bir safar. Olib borilgan tezkor chora-tadbir natijasida qonunbuzar haydovchi to'xtatildi. Uning qilgan qoida buzarligidan kelib chiqib, haydovchiga nisbatan ma'muriy jazo chorasi belgilandi hamda avtoulov vaqtinchalik jarima maydonchasiga qo'yildi. Xo'sh, inspektorlarning qonuniy to'xtash buyrug'iga bo'ysunmasdan harakati davom etgan haydovchini quvlash tajribada qanchalik o'zini oqlaydi? Umuman, biron avtomashinani quvlash qonuniy xatti-harakatmi yoki aksincha? O'ylaymizki, ishtirokchilarimiz jonli efir orqali mazkur savollarga to'laqonli javob berib o'tadilar. Demak, video lavhalarni ko'rib oldik, bu yerda o'rinli savol mulohaza o'rtaga tashlangan. Darhaqiqat, Vazirlar Mahkamasining O'zbekiston Respublikasi yo'l xavfsizligini ta'minlash tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan endilikda avtoulovlar yo'lda harakatlanayotganda kunduzi ham chiroqlarni yoqib yurishi kerak. Haydovchilarning bahor, qish, kuz faslida kunduzi ham chiroqlarni yoqib yurishlari qiyinchilik tug'dirmaydi, ammo yozning jazirama kunlarida chiroqlarni yoqib yurish texnik jihatdan muammolar tug'dirmaydimi? Aziz aka, marhamat. Vazirlar Mahkamasining mazkur 292 sonli qarori talablariga asosan tegishli vazirlik va idoralar bilan birgalikda o'zlari qabul qilingan normativ huquqiy hujjatlarni bir oy muddatda ushbu qarorga muvofiqlashtirish yuklatilgan. Shuningdek, ushbu qarorning maqsadi va mazmuni ommaviy axborot vositalari keng yoritilishi ham ko'rsatib o'tilgan. Shu sababdan mazkur qarorni ommaga yetkazish uchun borasida keng ravishda targ'ibot tashviqot ishlari amalga oshirilyapti. Brifinglar, uchrashuvlar, bukletlar, pannollar, bannerlar osilib, hozir bu qarorni mazmun mohiyatini yo'l harakati qatnashchilariga yetkazish harakat qilyapmiz. Shuningdek, bu huquqiy norma, aynan bu huquqiy norma yo'l harakati qoidalariga kiritilishi xorijiy ilg'or tajribalar o'rganilgan holda kiritilgan, buning profilaktik ahamiyati juda ham katta. Ya'ni masalan harakatlanib kelayotgan transport vositasi chiroqlarini yo'q, kunduzgi vaqtda ham chiroqlarini yoqib harakatlanganda boshqa harakat qatnashchilariga, xatti-harakat qatnashchilarining e'tiborini o'ziga tortadi. Ularni ogohlikka, hushyorlikka da'vat qiladi. Bu xorijiy ilg'or tajribalar o'rganilgan holatda bu qoida, bu norma yo'l harakati qoidalariga band qilib kiritildi. O'ylaymanki, bu amaliyotda o'zini yo'l harakat xavfsizligini ta'minlashda, yo'l transport hodisalarini keskin kamayishda o'zining ijobiy ta'sirlarini beradi. Rahmat. Endi esa yana bir lavha ko'rdik. Inspektorning to'xtash ishorasiga bo'ysunmaslik holatlari yuzasidan mulohaza yuritsak. Ana shunday vaziyatda harakatda davom etgan haydovchini quvlash qanchalik o'zini oqlaydi? Bo'ysunmagan avtomashinani quvlash qonuniy xatti-harakatmi yoki aksincha? O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 975 sonli qarorida belgilab qo'yildiki, u yerda kuzatib borish va ta'qib qilish, ya'ni kuzatib borish. Asosan kuzatib borish. Kuzatib borish. Bu o'zini xavflilik, ijtimoiy xavflilik darajasidan farq qiladi. Kuzatib borish bilan ta'qib qilish, ya'ni transport vositasining salonida huquqbuzarlik sodir etgan haydovchi
yo'l patrul xizmati xodimining to'xtash to'g'risidagi qonuniy talablarni bo'ysunmasdan harakatlanib ketganda uni kuzatib borish boshqa yo'l harakati qatnashchilariga xavf solmasdan turib kuzatib borishga ruxsat berildi. Shuningdek, ta'qib qilish, ya'ni transport vositasi haydovchi transport vositasi salonida jinoyat sodir etganlikda gumon qilinuvchi haydovchi yoki yo'lovchilarning borligi to'g'risida ma'lumot bo'la turib, ular yo'l patrul xizmati xodimining to'xtash haqidagi qonun talablariga bo'ysunmasdan harakatlanib ketganda ta'qib qilish belgilandi. Hozirda mana biz Toshkent shahrida amaliyotda ko'pincha yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan to'xtash to'g'risidagi qonun talabni bo'ysunmay ketgan haydovchini ko'p holatlarda quvlamasdan, ya'ni bildirgan asosida axborot berilib turib, qidiruv bo'limlari tomonidan o'sha bo'ysunmasdan ketgan haydovchilarni olib chiqib, ularga nisbatan ma'muriy huquqbuzarlik bo'yicha choralar ko'rilishi masalasini ko'proq amaliyotga joriy qilganmiz. Bunday holatlarda jazo turi qanday bo'ladi masalan? Bunday holat kuzatib borilganda va o'sha siz aytganingizdek qidiruvga berilib, kuzatib borilganda hamda ta'qib qilinganda, ta'qib qilib borishda ham o'zi ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeks 194 moddasida ko'rsatilgan jazo sanksiyasi bir xil. Mana bir xil, mana deylik, avvalgi yilda oldingi bu yilgi hisoblarga qaraganda 2019-yilning 3 oyi mobaynida 407 ta shunday haydovchilar tomonidan bo'ysunmaslik holatlari qayd etilgan. Avvalgi 2018-yilning shu davrida esa 566 ta edi. Mana hozirda olib borilgan profilaktika ishlar natijasida 159 taga ushbu holat haydovchilar tomonidan YPX inspektor yo'l patrul xizmati inspektorini qonun talablariga bo'ysunmaslik holatlari birmuncha kamaygan hozirda. Rahmat aziz aka. Demakki, bizda so'nggi lab xabar, birgalikda tomosha qilamiz, so'ngra muloqotda davom etamiz. Marhamat. Bugungi kunda shahrimizda ko'plab yo'l hamda ko'priklar bunyod etilib, foydalanish uchun topshirilmoqda. Bu yaxshi albatta. Sababi kundan kun avtomobillar soni ko'payib boryapti. Bu o'z o'rnida tirbandliklar sonini ham oshirib bormoqda. Tasvirga olish ishlarini Chilonzor Oqtepa maydonida olib bordik. Ochig'ini aytamiz, mazkur maydon bundan 4 yoki 5 yillar avvallari ikkita maydondan iborat bo'lib, tirbandlik bir muncha kamroq edi. Oqtepa maydonida olib borilgan qurilish ishlaridan so'ng avtomobillar oqimini tartibga solib turuvchi ikkita aylana maydon olib tashlandi. Endilikda 6 ta yo'ldan kelayotgan avtomobillar oqimiga maydon kichiklik qilyapti nazarimizda. E'tibor bering, Muqumiy ko'chasidan kelayotgan oqim Bog'iston yoki Lutfiy ko'chalariga yurish uchun avvalgi Baynal Minal hozirgi Seul ko'chasidan kelayotgan avtomobillar oqimi bilan uchrashishi shart. Yoki Oqlon ko'chasidan kelayotgan avtomobillar Samarqand darvoza ko'chasiga yurishi uchun Muqumiy ko'chasiga kirib kelib, bu yerdan ortga burilib, yana Oqlon ko'chasi tomonga burilib, so'ngra Samarqand darvoza ko'chasiga kirib olishi mumkin. Bu esa tabiiyki, Oqtepa maydonida avtomobillar keragidan ortiq darajada turib qolishiga sabab bo'layapti. Har qadamda svetoforlarning o'rnatilgani esa bu tirbandlikni yanada oshirayapti. E'tibor bering, haydovchilar birgina Oqlon ko'chasidan Muqumiy ko'chasiga o'tib olguncha 3 ta svetoforda turishi lozim. Vaholanki, mazkur 2 ko'cha to'g'ri yo'l hisoblanadi. So'nggi videolavhani ham ko'rdik. Aziz aka, bu menimcha sizga bog'liq savol bo'lsa kerak. Ushbu Oqtepa aylanma yo'ldagi avtomobillar tirbandligi bu tabiiy holat. Chunki bir yo'la bu yerga 2-3 emas, balki 6 ta yo'l tutashgandan keyin vaziyat albatta yaxshi bo'lmaydi. Aytingchi, bu borada mana shu hozirgi holatga qanday izoh berish mumkin? Shu Oqtepa Nurafshon Muqimiy ko'chalarini 2016-yilda foydalanishga topshirilgan qismi Tosh bosh plan litsey instituti tomonidan ishlab chiqilgan loyiha asosida qurilgan. Loyihada Nurafshon Muqimiy ko'chalari yondosh hududdagi ko'chalar, obyektlar, uy-joy binolari hisobga olingan va Nurafshon Muqimiy ko'chalari shahrimizning 3-chi halqa yo'li tarkibiga kirganligi sababli tutashma va kesishmalar, shuningdek chorrahalar imkon qadar kamaytirilgan. Agarda tutashma va kesishmalar ko'paytirilgan taqdirda transport vositalarining harakat jadalligi pasayib, tirbandlik holatlarining oshishiga olib keladi. Olib kelishi mumkin. Shu sababli yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan o'rganishlar asosida Lutfiy ko'chasidan Oqlon va Baynal Minal ko'chalariga bo'lgan qismini ushbu chorrahada harakatni yo'lga qo'yish bo'yicha taklif kiritilgan. Hozir mutasaddi idoralarga hozir ushbu taklif o'rganish jarayonida.
Ya'ni aynan mana shu hududni hozir. Aynan mana shu hududda. Aynan mana shu hududda. Bu hali bir to'xtamga kelinmagan o'rganilyapti. Da, haqiqatda o'sha 2006-yilga qadar bu yerda ikkita aylanma harakat bo'lgan. Shundan keyin shu loyiha asosida bu yer hozir shu tartibda qilingan 2006-yilda. Hozir kunga kelib turib mana yana zarurat tug'ilganligi sababli biz yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan o'rganildi va o'zimiz tegishli taklifimizni berdik o'sha mazkur yo'llarning ochilishi bo'yicha. Rahmat. Fikrimizcha poytaxtimizda Oqtepa kabi tirbandlik hosil bo'ladigan, ya'ni hosil qiladigan yo'llar oz bo'lmaydi. Masa kerak. Mana shu haqda ham ma'lumot berib o'tsangiz. Tirbandliklar poytaxtimizda asosan yirik bozorlari, savdo majmualari, bir qator chorrahalarda qatnov ko'p bo'lgan chorrahalarda kuzatilmoqda. Shu sababdan biz Toshkent shahar hokimligi bilan hamkorlikda xorijiy davlatlar, jumladan Slovakiya, Belarusiya, Turkiya, Rossiya va Avstraliyalik mutaxassislarni jalb qilgan holda o'rganishlarni olib bormoqda. Tajribasi. Xorijiy tajribasi. Ularning yechimi bo'yicha zarur chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Yo'l belgilarini o'rnatish, almashtirish va qayta tiklash, svetofor qurilmalarini o'rnatish, ularga profilaktik xizmat ko'rsatish, yo'l yotiq chiziqlarini chizish, hokimiyat qoshidagi yo'llarda harakatlanishni tashkil etish markazi tomonidan amalga oshiriladi. Mana biz tomonimizdan o'rganilganda Toshkent shahrida mavjud ko'cha yo'llar to'liq ko'rikdan o'tkazilganda Toshkent shahrida 40 mingga yaqin yo'l belgilari mavjud. Hozirgi kunda shu yerda 40 ming mavjud yo'l belgilaridan 8 mingtasini almashtirishimiz kerak va 4 mingtasini qayta yo'l belgilarini boshqa yangi yo'l belgilarini qo'yishimiz kerak. Shu zarurat bor. Bu yuzasidan shahar hokimiyatining qoshidagi yo'llarda harakatlanish tashkil etish markaziga yozma ko'rsatmalar va topshiriqlar berilgan. Shahar hokimi tomonidan hozirda dastur asosida bosqichma-bosqich yo'l belgilarini qo'yilishi, yo'l yotiq chiziqlarini chizilishi, svetoforlarni o'rnatilishi va ularga profilaktik xizmatlar ko'rsatilishi borasida ishlar amalga oshirilib kelinmoqda. Rahmat aziz aka. Demak, vaqtimiz tugab boryapti. Bir ikkita murojaatlar bor, shularni o'qiyman. Telegram savol ekan. Demak, avtomaktablarda o'qish muddati borgan sari qisqarib bormoqda. Deyarli 2,5 oy ichida haydovchilikni mukammal o'rganib bo'ladimi? Shu holatni iloji bo'lsa bir izohlab bersanglar deyilyapti. Uch oy qilib belgilangan edi o'qish muddati. Bu Vazirlar Mahkamasining qaroriga asosan o'rganishlar natijasida 2,5 oy qilib hozirda belgilangan 2,5 oy asosida o'qitiladi. O'quv soatlari belgilangan qat'iy ravishda. Rahmat. Demak, Surxondaryo Muzrobod tumani Muzrobod darvoza mahallasidan Eshqobil Qurbon Nazarov. Yangiobod bozori hududida uskunamni o'g'irlab qo'yishdi. O'g'ri kimligini ham bilaman. Bu bo'yicha Yashnobod tuman ichki ishlar boshqarmasiga bordim. U yerdagilar Yashnobod bozoridagi profilaktika nazariga jo'natishdi. U ishimni ko'rib chiqmadi. Ichki ishlardagilar faqat sarson qilishyapti deb shunday bir mazmunda yozibdi. Bu holat bo'yicha hozir bu o'sha telefonda o'sha xabar qilgan fuqaroimizning savollari bo'yicha men hozir yozib oldim. Yashnobod tumani bo'yicha bunga oydinlik kiritamiz. Haqiqatdan bitta telefon raqamlari ham ko'rilgan. Xudo xolasa hozir bir soat ichida bu anaqaga telefon qilib holat bo'yicha biz yana gaplashib anaqa olamiz. Yechimini topamiz. Rahmat aziz teletomoshabinlar, ko'rib turganingizdek ko'rsatuvimiz o'z yakuniga yetib boryapti. Bugun mana shu mavzu doirasida juda ham ko'plab savollar, murojaatlar keldi, ammo lekin vaqtimiz tugaganligi bois bu savollarni biz studiyada o'qiy olmagan bo'lsak-da, albatta studiyamiz mehmonlariga, mutasaddilarga yetkazamiz. Ular esa o'rganib chiqib, vaqt soatida yechimini topib, javob qaytarishga harakat qilishadi. Hozir esa va'da qilinganidek SMS-ro natijalarini e'lon qilamiz. Dasturimiz boshlanganidan buyon 40 daqiqadan ko'proq vaqt o'tdi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar sizni qoniqtiradimi va berilgan savollar javobidan qoniqdingizmi degan mazmundagi SMS so'rovida qatnashganlarning 80% ha, 20% yo'q deb javob berishyapti. Demak, ichki ishlar bosh boshqarmasida samarali ishlar ancha jadal davom etyapti desak mubolag'a bo'lmaydi va bu borada albatta sizlarga kattadan katta muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Aziz teletomoshabinlar, eslatib o'tamiz, Toshkent shahar hokimligi bilan hamkorlikdagi ochiq muloqot ko'rsatuvining navbatdagi soni 1 may kuni efirga beriladi. Unga Toshkent shahar adliya boshqarmasi rahbarlari taklif etiladi. Sizda Toshkent adliya boshqarmasi, Toshkent shahar adliya boshqarmasi faoliyatiga oid savol murojaatlar bo'lsa, ijtimoiy tarmoqdagi 99 kodi bilan 798-1402 telefon raqamlari orqali yo'llashingiz mumkin bo'ladi. Demak, 1 may kuni soat 17:00 da jonli efirda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.